Qassobbonlar bor endi, vegetarianlar dushmani, qonuniy brakonyer deb qo'yasizlar. Uydagi kaptarigacha go'sht yeb katta bo'ladi. Bozorda yomon qilishadi. Bunday yursangiz, uka, go'shtga ekan, deb qo'yadi. Endi, конечно, go'sht qatorida parasetamol istab yuribmiz, go'shtga aka, torting. Chalg'itib qo'yadi gapni. Akam yaxshimi, akam yuribdimi deb. Hali bozorda birinchi marta yuribman, akalar. Men boshqa joyli odamman, tanimaydi. Ha, aka, yaxshi, deb qo'yadi. Uka, o'zimiznikisiz, mo go'shtga yog' qo'shmadim, icha suv qo'shib qo'yaman demas, salapanchiga akulani biqinini tiqib yuboradi, bilmay ko'tarib ketaverasiz. Qassob oshnam bor deydilar, hayvondan umuman qo'rqmaydi bular. O'zi g'altadancha kattaroq matqo bo'ladi. Bunday turib olib, 1 tonnalik hayvon oldi. Te, te, jonivor. Qo'rqma, qo'rqma. Qo'rqma, qo'rqma, bu 1 tonna. Sen tarafga qarab turib, ma'rasa shamollab qolasan hozir. Nima qo'rqma, qo'rqma deydi. Voy, Qurbon hayit payti bular sezoni boshlanib qoladi-yu. Oshna nechi puldan so'yapsizlar? 100 dollardan. Voy, dinozavr so'yish kerak emas. Bitta joyda katta o'ynaymiz, bunday narx ayta olmayman. 100 000 so'm atagan emas. Chukkimisan, 100 000 so'mga quyon so'yyapmiz biz, deydi.